Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. YouTube kanalimizga shunday o'ta obuna bo'lib qolasizlar. Ish faoliyatlar boshladik. Xudo xohlasa, mana eng katta magazinimiz Bodo, JMP, Alp Motorslarni конкретный bazasi, eng katta bazasini bilasizlar, mana ish faoliyatni boshladik. Xudo xohlasa, chegirmalarni boshladik. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Mashinachalarimizga ham katta chegirma 2100 dollar. Motorollarimiz, 1 tonnalik kabinkalarimiz 1250 dollar. 1 tonnali motorollarimiz вообще bomba qilib yubordik. Judayam aksiyalar cheksiz qilib yubordim. Qarang, ajoyib ajoyib turibdi. 1100 dollarda, 1050, 1100 dollarda 1050 dollar qilib yubordim. Manzilni bilasizlar, mana shunday Marvaridni oldida, to'rtinchi bensani shunday yonida. Bag'i Dang'aradan kirib kelaverasizlar bemalol. YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qolasizlar, yangiliklar qo'yishdan to'xtamaymiz, xudo.